أبا زكريا إمزت كين degan profildan birodarimiz aytyaptilar, sunnat namozlari qiyomatda qazoning o'rnini bosishi mumkinmi? Bu haqida rivoyatlar bor. Lekin bu rivoyatlarga suyanib, qazo namozini o'qimasdan sunnatni o'qib yursa bo'laveradi degan xulosa chiqarib bo'lmaydi. Bu darajada dalil bo'lolmaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar, Alloh subhanahu va taolo qiyomat kuni bandaning ibodatlarini, farz ibodatlarini hisobini qiladi. To'lmay qolsa nafillarga qaranglar deydi. To'lmay qolsa sunnatlarga qaranglar deydi, o'rnini to'ldiradi degan ma'noda hadis bor. Lekin ulamolar Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sunnati saniyalarida qazo bo'lib o'rnini to'ldirilgan farz namozlarini qazosi o'qilganiga dalolat qiluvchi bir necha hadislarini, dalillarni keltirishgan. O'sha dalillarga ko'ra biz sunnatlarimiz o'rnini to'ldiradi-yu degan tushuncha bilan qazolarni tark qilmasligimiz kerak. Qazolar imkon qadar jonimiz omon, tirik ekanmiz, sharoit topyapmizmi o'qishimiz kerak. Yana ba'zilarda shunaqa tushuncha bor ekan. Ka'bai muazzamada o'qilgan bir rakatlik namoz 100 ming rakat namozga teng. Demak, o'sha joyda 2 rakat o'qisam, 200 ming rakat namoz o'qigan bo'laman, qazolarim qazo o'rni to'ladimi degan. To'ladi degan tasavvurdagi odamlar ham bor ekan. Yo'q, Ka'bai muazzamada o'qilgan namozning soni emas, darajasi 100 mingga teng. Bitta namoz, ikkalasi ham bir xil namoz. Ka'bai muazzamada ixlos bilan o'qilgan namoz boshqa joyda o'qilgan ixlos bilan o'qilgan namozdan 100 ming barobar darajasi ustun turadi. Fazilati ustun turadi, soni emas. Soni o'sha bittaga bitta u. Fazilat ma'nosida fazilatni olasiz, lekin sanoq baribir ado qilinishi kerak. Shuni to'g'ri tushunib olishimiz kerak. يا رب العباد وانتشت روحي